Oylik ishlab zerikdingizmi? Akalar, o'z shaxsiy biznesingizni rivojlantiradigan payt yetib keldi. Rossiyada yurgan hamyurtlarimiz Azon va Viberz kurslarida do'stlar bemalol onlayn o'qib hamda offlayn o'qib daromadga chiqsangiz bo'ladi. O'zbekistonda yurgan yurtdoshlarimiz esa do'stlar Uzum va Viberz kurslarida ham onlayn ham offlayn kurslarni o'qib turib, o'zingizni shaxsiy biznesingizni rivojlantirsa bo'ladi do'stlar. Sof akademiya jamoasi barchangizga juda yaxshi tanish. Uzum akalarim bo'ladi do'stlar. Bilasizlar, sizlarga yomon narsalar umuman tavsiya qilmayman. Meningcha, ikkilanib o'tirishga hojat yo'q. Hoziroq qo'ng'iroq qilib, Ramazon oyi uchun 100 dollarlik chegirmaga ega bo'lsangiz bo'ladi. O'z shaxsiy biznesingizni rivojlantiring. Biz sizlarga o'z hissamizni qo'shganimizdan xursandmiz do'stlar. Qiyomatning katta alomatlari haqida. Xususan İsa alayhissalomning tushligi haqida. Bobomiz Sirojiddin o'sha aytadi: "Va İsa sawfa yati thumma yatwi lidajjalin shaqin zi hobali." Ma'nosi İsa alayhissalom kelajakda keladi, so'ngra to'xtamasdan badbaxt buzg'unchi dajjolga yo'l oladi. Qiyomatning eng katta alomatlaridan bittasi İsa alayhissalomning tushligi. Dajjolning chiqishligi. Ya'juj majunni chiqishligi. Qiyomatning alomatlari ikkiga bo'linadi. Katta alomatlar, kichik alomatlar. Kichik alomatlar biri ikkinchisiga bog'liqligi yo'q. Bittasi 50 yil avval bo'lgan bo'lsa, keyingisi 100 yildan keyin bo'laveradi. Bu kichkina alomatlar, biri ikkinchisiga aloqasi yo'q. Ammo katta alomatlari bittasi boshlangandan keyin ikkinchisi orqasidan erishib kelaveradi. Ana shu katta alomatlarning bittasi Iso alayhissalomning tushligi va Dajjolni qatl qilishligi. Nazmiy bayoni: Iso kelajakda albatta kelar, badbaxt Dajjolga u tezda yo'l olar. Bizi ahli sunna va jamoa e'tiqodi, Moturiya aqida maktabiga ko'ra Iso alayhissalom tushadi, qiyomat yaqin Dajjolni o'ldiradi. Iso alayhissalom tushligi Dajjolning chiqishligi qiyomatning eng katta alomatlaridan ekan. Qiyomat yaqin qolgan paytda mana shu voqealar sodir bo'ladi. Dajjol degan so'zni lug'atda yolg'onchi, firibgar degan ma'nolari bor. Endi istilohda esa bu odam bo'ladi. Alloh taolo unga g'ayrioddiy qudrat imkoniyatlarini beradi. Uni payg'ambarimiz sifatlarini aytgan peshanasi deb tekis bo'ladi, bitta ko'zi g'ilay bo'ladi, peshanasida kofir degan yozuvi bo'ladi va bu chiqib turib qiyomat yaqin xudolikni da'vosini qiladi. Xudoman deydi. Bu haqida ana shu nihoya qissasi degan darslarimizda batafsil gapirganmiz. Xohlovchilar bo'lsa shu darsni eshitib, tafsilotlardan xabardor bo'lib olishi mumkin. Endi bu yerda shu muxtasar bayon qilib qo'yamiz. Insoniyatni ustiga kelgan imtihon sinovlarning eng og'iri Masih Dajjolning chiqishligi. Uni fitnasi juda katta bo'ladi, juda og'ir bo'ladi. U bir qavmga kelib, "Menga iymon keltiringlar, men xudoman" dedi. Unga iymon keltirsa buyuradi, yer o'zini boyliklarini ustiga chiqarib qo'yadi. Buyuradi, daraxtdagi mevalar tezlik bilan pishadi. Buyuradi, hayvonlar semirib, yelinlari sutga to'ladi. Odamlarning ko'z o'ngida. Mana shu narsaga aldangan odamlar unga iymon keltiradi, ularni mana shunday bir kengchilikda qo'yib ketadi. Yana bir qavmga boradi. Ularga "Men Allohman" deydi. Lekin ular unga iymon keltirmaydi. Buyuradi, ekinlar o'ladi. Daraxtlar quriydi, chorvalar halok bo'ladi. Ularni mana shunday holatda tashlab ketadi. Ya'ni insoniyatni ustiga kelgan sinovlarning eng og'iri bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlaridek. Navvos ibn Sam'on kilobidan u kishi aytadi: "Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Dajjolni zikr qilib, agar u chiqsa, men sizlarning oranglarda bo'lsam, sizlarsiz o'zim unga qarshi turaman. Agar u chiqqanida men bo'lmasam, hamma o'z-o'zini himoya qiladi. Alloh har bir musulmonga yordam beradi. Sizlardan kim unga yetsa, unga qarshi Kahf surasini avvalini o'qisin. Chunki u uning fitnasidan sizlarning himoyalaringizdir." Biz, dedi sahoba, uni yerda qolishi qanday deb so'radik. Yerga kelishi, turishi qanday deb so'radi sahobalar. Uzot aytdilar, 40 kun turadi. Uni bir kuni sizlarda bir yillarga teng bo'ladi. Uni bir kuni bir oyga teng bo'ladi.
Yana bir kuni bir haftadagi bo'ladi sizlarning kuninglardaqa, qolgan kunlari sizlarning kuninglardaqa. 40 kun tursa, bir kuni 1 yillik vaqt keting, keyingisi 1 oylik keting, keyingisi 1 haftaga keting, qolgan kunlar oddiy kunlar. Shunda bir ajib narsa bor. Shunda biz dedi sahobalar, "Ya Rasululloh, o'sha 1 yildek kunda bizga bir kecha kunduzni namozi kifoya qiladimi?" 5 mahal namoz o'qiymiz bir kunda. Endi uni bir kuni bizni 1 yilimizga teng bo'lganda o'sha bir kunlik 5 vaqt namozni o'qisa kifoya qiladimi deb so'rashyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam javob berdilar: "Yo'q. Uning miqdorini belgilaylar." So'ngra Iso ibn Maryam Damashqning sharqiy oq minorasi oldida tushadi va uni Dajjolni Bobulutda topib halok qiladi dedilar. Abu Dovud rivoyat. Mana shu hadisga sharhlar yozilgan. Abu Dovudning Sunan sharhida shunday deyiladi. Uni yerda qolish qanday deb sahobalar so'rashganida 40 kun. Bir kuni, ya'ni turishi 40 kun. Bir kuni sizlarda 1 yillarga teng bo'ladi, bir kuni 1 oylarga teng bo'ladi, bir kuni sizlarda 1 haftalarga teng bo'ladi, qolgan kunlari sizlarga qanaqa kunlar. Mana shunda Dajjol chiqqan paytda g'ayrioddiy ishlar sodir bo'ladi. Shunda sahobalar so'rashyapti. Uni bir kuni bizni 1 yilimizga to'g'ri keladigan kunda bir kunlik namozni o'qiymizmi deb so'rashganida payg'ambarimiz yo'q, uning miqdorini belgilanglar dedi. Ya'ni 1 yil kun botmay turib oladi degani bu. 5 vaqt namozni avval qanday o'qib yurgan bo'lsa, o'shnaqa o'qinglar. Ya'ni bomdod bilan peshinda o'rtasida qancha vaqt o'tadi? Bomdod o'qigandan keyin o'shuncha vaqt o'tkazadi, peshinda o'qiydi. Kun turibdi. Peshinda o'qigandan keyin asrgacha qancha vaqt bo'lar edi? O'shuncha vaqt o'tkazib turib, asrni o'qiydi, kun turibdi. Shunday qilib, ikkita namozning o'rtasida qancha vaqt bo'lsa, shuncha vaqt hisoblab turib, keyingi namozni o'qiringlar dedilar Rasululloh. Chunki quyosh 1 yil botmay turadi degani bu. Qolgan namozlarni ham shu tartibda miqdorini belgilab o'qinglar. Demak, kun ana shu vaqt kunlarni adadi e'tiboriga ko'ra 1 yildek bo'ladi, lekin u 1 kunni o'rnida bo'ladi. Ya'ni shu vaqtda odamlar shu vaqt asnosida insonlar quyoshni botmayotganligini ko'rib turishadi. Quyosh ana shunday to'liq 1 yil botmasdan turadi. Demak, o'sha paytdagi odamlar bir namoz o'qigandan keyin keyingi namoz vaqtiga keladigan muddat kelguncha kutadi, keyingi navbatdagi namozni o'qiradi. Shunday qilib 1 yilga teng keladigan kuni o'tadi. Undan keyin 1 oyga teng keladigan kuni keladi. Unda ham shu tartib qilishadi. 1 haftaga teng keladigan kuni keladi. Unda ham shuni qilishadi. Endi qolgan kunlari oddiy kunlardagi kelib ketadi. Mana shu quyosh botmasdan turadigan joylar bor. Ha? Shimol tomonlarda yorug' bo'lib turaveradi. Ular ham xuddi shu ishni qiladi. O'sha bomdod bilan peshinda o'rtasida qancha vaqt o'tadi? O'shuncha o'tkazib peshinda o'qiydi. Qanchadan keyin asr kelardi? O'shuncha vaqt o'tkazib asrda o'qiydi. Kun turibdi. Kun ko'rmaydigan mahbuslar namozi ham xuddi shunaqa bo'ladi. Nima uchun endi payg'ambarlardan aynan Iso alayhissalom tushligi hadisda xoslandi? Payg'ambarlar orasidan aynan Iso alayhissalom tushligi. Buni hikmati nima desa, payg'ambarlar orasidan aynan Iso alayhissalomni Alloh taolo osmonga ko'targan. Va yahudiylar Iso alayhissalomni o'ldirdi deb da'vo qilishgan. O'ldirdi deyishgan. Bularning bu da'volari yolg'on. Robbimiz subhanahu va taolo Qur'onda aytadi: "Stadibilla va ma qataluhu va ma salabuhu valakin shubbiha lahum." Ular Iso alayhissalomni o'ldirishgani ham yo'q, xochga ilishgani ham yo'q, ularga shunday tuyuldi. Ana shu da'volarning yolg'onligini isboti olaroq Iso alayhissalom tushadi qiyomatga yaqin. Undan tashqari har bitta insonga bir o'lim yozilgan. Likulli ajalin kitob. Har bitta ajalni yozilgan vaqti bor. Kullu nafsin zaiqatul maut. Har bitta jon egasi bor, o'lim sharbatini totish kerak. Iso alayhissalom hali o'lgani yo'q. Iso alayhissalom hali tug'ildi, lekin o'lgani yo'q. U tirik, u zot. Mana tushadi yerga, Dajjolni o'ldiradi,
Muhammad Aleyhisselam'ın ümmeti Katar'ı da İslam'a amal kıladı. Müslümanlar da namazını okuydu. Müslümanların haccını kıladı. Ve yeryüzü de 40 yıl yaşaydı. Ana şu Adam Aleyhisselam davrudaki barakat şunda yok kıladı. Çünkü İsa Aleyhisselam padişah olup yeryüzünü iman bilen, İslam bilen, adalet bilen doldurgandan keyin yeryüzü uluşlar, açarçılıklar, keserlikler, maşakkatlar kalmaydı. İnsaniyatı tamamı altın asrı başlanadı. Şundan keyin hem adamlar keyin aynıydı, ondan keyin kıyametini, ana şu başka alamatları sadır boladı. Demek hulasa, 32. ayetimizden hulasa, İsa Aleyhisselam osmonda uzat tirik uçuşadı. Ve İsa sevfe yati thumma yatvi li daccalin şakin zi khabalin. İsa Aleyhisselam gelecekte keladı, sonra toxtamasdan badbaxt buzgunçu daccal yol aladı. İsa gelecekte elbette keler, badbaxt daccalge u tezde yol alar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kılıp aytadılar: "Hayrukum men taallama al-Qur'ana ve allama." Sizlerde içilerde müminler içinde en yaxşı kişileri bu Kur'an'ı avval özü örgənib, keyin başkalar görürken kişiler deydi. Siz bulamız bana şu peygamberlerin kıssalarını örgənişlik esnası da Kur'an'ı örgənibiz buralarlar. Kur'an'ı üç kısım gibi bölünüyor olsa, ana şu bir kısmı, üçten bir kısmı peygamberlerde tarihi bilen tolgan Kur'an. Yani ki siz bilmemiz bana şu ötken bir kıvancı müddetli içi de Adam Aleyhisselam'dan tartıp ta bugünkü İsa Aleyhisselam kıssası bugün kıssalarda örgendik. Yani Kur'an'da üçten bir malumatıdan bir havardar buluydu ise hata giden buluyumuz. Allah Subhanahu ve Teala bu nimetini özüne yakışkırgen bendeler gibi verildi. Nimet bu Allah Teala tamamen veriladigen cemiki nesela deyiladigen olsa bu nimetin türleri köp. Sağlık, tinçlik, davlat, amal va hokazolar. Lekin shubha yo'qki, bir ne'mat bor, bu ne'mat hech qaysi ne'matlar unga barobar bo'la olmaydi. Bu iymon degan ne'mat. Chunki agar bu ne'matlarni insonlarga haloyiqqa Alloh taolo sochib qo'yganligi bir e'tibor beradigan bo'lsak, bu dunyo degan ne'mat, amal degan, obro'-shuhrat degan ne'matni Alloh taolo kofir bandasiga ham beryapti, mu'min bandasiga ham beryapti. Lekin faqat iymon degan ne'matini o'zi xohlagan, o'zi yaxshi ko'rgan bandalarga inom etyapti. Alloh taolo ana shu iymonli bandalardan qilganligi o'ziga hamd sanolar bo'lgan bo'lsin. O'tgan suhbatimizda siz bilan Uzayr, Zakariyo va Yahyo alayhissalomlarning qissasini gaplashgan bo'ldik. Va xulosalarimiz shulardan iborat bo'ldiki, Uzayr alayhissalomni Alloh taolo xarob bo'lib, hech kim yashamay qo'ygan, odam tark qilgan qishloqqa payg'ambar qilib yuborganida anna yuhihillahu hadihi ba'da mawtiha. Alloh bu qishloqni vayron bo'lib ketgandan keyin qanday tiriltirar ekan meni tiriklik davrimda deb bir so'roq ma'nosida bir so'zni gapirganda Alloh taolo kishini 100 yilga vafot ettirdi. Eshagining ustida yuklari va taomlari turgan holatda devorga suyangan holda quladida 100 yilga Alloh taolo kishini jonini oldi. Va uyg'onib so'ragan uyg'ongan paytda farishta kelib so'radiki, "Kam labid, qancha uxladingiz?" deganda, "Ha, bir kun yo bir yarim kun uxlagandirman" dedi. "Yo'q, 100 yil uxladingiz" dedi. "Oldingizdagi taomingizga qarang" dedi. "Taomi aynimagan edi, sasimagan edi. Lekin eshagi yonida yukini ushlab turgan eshagi o'lib, chirib, suyaklari qolgan edi." Va Uzayr alayhissalomga Alloh taolo o'zining qudratini zohir qilib, qarab turgan holatida eshagi suyaklar bir-biriga yopishdi, ustiga poylar o'sdi, teri qoplandi va ko'zining oldida butun bir eshik qayta tirilgandan keyin Alloh taolo Subhanalloh. Alloh taolada qudrati o'zini ana shu Uzayr alayhissalomga zohir qildi. Mana Zakariyo va Yahyo alayhissalomlar qissasiga o'tadigan bo'lsak, mana ikkita ulug' payg'ambar o'zini zamonasida qatl qilindi, shahid qilindi. Yahyo alayhissalom mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytadi, odam bolasi borki bir xato ish qilgan yoki bir xato ish qilishlikni qasd qilgan, niyat qilgan, faqat Yahyo xato qilmagan dedi. Alloh taolo Zakariyo alayhissalomga ana shu farzand berishligini vahiy qilib, uni ismi Yahyo bo'lishligini aytdi. Lam najal min qablu samiyya. Biz bu ismni hali hech kimga bermagan edi, ya'ni adashi bo'lmagan edi. Yahyo degan ismni Alloh taolo qo'yib berdi Zakariyo alayhissalom o'g'liga.
Ana shu xato qilmagan, ma'siyatdan uzoq bo'lgan shunday bir odamni bir fohishani, bir zoniyani mahriga kallasi olindi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Yubtalal mar'u ala qadari dinihi." Kishi diniga qarab, iymoniga qarab balolanadi. Ya'ni iymoni qancha bo'lsa, shu iymoni ko'taradigan darajada imtihon keladi. Ya'ni ana shu podshoh o'zini jiyaniga uylanishlikka, mahram bo'lgan o'ziga uylanishi harom bo'lgan qizga uylanishlikka izn so'raganda yo'q deyishlikda uddasidan o'tayotgan hayol ayyolam. Shuni evaziga kalla solindi. Mana shunday insonlar, birodarlar, fohishani mahriga berilgan ekan kallasi. Yubtalal mar'u ala qadari dinih. Bir zamonda o'zida mana 3 ta payg'ambar tirik edi. Bu Zakariyo, Yahyo va Iso alayhissalomlar. Iso alayhissalom Zakariyo alayhissalomdan, Yahyo alayhissalomdan 3 oylik kichkina. Ya'ni xolovatcha bo'lgan deb aytdik. Xolovatchaning o'g'illari bo'lgan Yahyo va Iso alayhissalomlar. Zakariyo alayhissalom qatl qilindi, daraxtni shekirganda arilab tashlashdi. Yahyo alayhissalom qatl qilindi, endi 3-chi payg'ambar qoldi. Bu Iso alayhissalom. Bugungi suhbatimiz inshaalloh mana shu ruhulloh bo'lgan Iso alayhissalom xususida bo'ladi. Yahyo va Zakariyo alayhissalomlar qatl qilingan paytlarida Iso alayhissalomning yoshi 30 da edi. Iso Masih deb nomlanadi. Masih deyishligining sababi bir qancha rivoyatlar bor. Iso alayhissalomning uyi bo'lmagan, vatani bo'lmagan. Vatanda betir e'tibor qilinadigan maskani bo'lgan emas. Yer yuzida sayohat qilib yurgan. Mana shuning uchun Masih sayohat qiluvchi deb aytilgan deyiladi bir rivoyatda. Ikkinchi rivoyatda onasi uni ana shu yo'l bilan tug'ilganda mas qilib surtib qo'ygan bo'ladi, shuning uchun Masih deyiladi. Ikki xil rivoyat bor. Birinchisi rojihroq. Ana shu yer yuzida vatani bo'lmaganligi uchun qaytib boradigan, yashaydigan uyi bo'lmaganligi uchun Masih deb nomlangan. Iso alayhissalomning tug'ilishi ilohiy mo'jiza bilan sodir bo'ldi. Alloh taolo mana Qur'oni Karimda Maryam surasida bizga marhamat qilib aytadi. Va zikr fil kitobi Maryam idintabatat min ahliha makanan sharqiyya. Mana shu Qur'onda Maryamni zikr qilinglar, albatta o'zini qavmidan sharqiy makonga uzoqlash, ya'ni Baytul Maqdis tomonga qarab turib qavmini tashlab chiqib ketdi. Fattahadat min dunihim hijaban. Maryam roziyallohu anha mana aytdik, kamola minar rijali kathir dedi Rasululloh. Erkaklardan juda ko'pchiligi kamolot, mukammallik darajasiga yetdi. Payg'ambarlar, anbiyolar, siddiqlar, shahidlar, sahobalar, havoriylar. Ayollardan faqat 4-tasi komila bo'ldi. Maryam binti Imron, Osiyo zavjati Fir'avn, Hadicha binti Huvaylid va Fatima binti Muhammad. Mana shu 4 ta ayolni komila deb payg'ambarimiz sanab o'tdi-da, darajasiga aytiladigan bo'lsa, bitta akid eng ulardan ichida afzali Maryam binti Imron hisoblanadi. Maryam odamlardan o'zini to'sdi, bir hijob bilan to'sdiki, hech kim oldiga chiqmadi, odamlar ham uni oldiga kira olmasdi. Agar bir ovqatlanishlik kerak bo'ladigan bo'lsa, mana Zakariyo alayhissalom deylik, Maryam onaning kafilligiga olgan edi, oldiga ovqatni olib kelib berardi, hijobni tashqarisiga qo'yib qo'yardi. Shunda ibodat qilib turgan paytlarida mana farsalna ilayha ruhana deydi Alloh taolo. Biz u Maryamning huzuriga o'zimizni ruhimizni yubordik deydi. Ruh bu Jibril alayhissalom. Mana shu o'rinda nasoralar qattiq xato qilishadiki, Ruhul Qudus bu uchlikning bittasi. Ya'ni u Ota Xudo, Bola Xudo va Ruh Xudo deyishadi. Salisus Salas deyishadi. Bu shirk birodarlar. Qur'onda yuzlagan oyatlarda Alloh taolo yagona ekanligi, hech qanday sherigi, o'g'li yoki ayoli yo'q ekanligini yuzlagan oyatlarda siz bilan bizga bayon qiladi. Ruhul Qudus bizda zikr qilingan islomda. Bu Jabroil alayhissalom. Maryam onaning oldiga Jabroil alayhissalom nihoyatda bir kelishgan, chiroyli, benuqson kelishgan kishi suratida kirib keldi. Ya'ni hijobni oldiga, Maryamni oldiga hech kim kirmas edi. Bu kishi birdaniga hijobning ichida paydo bo'lib qolganligidan Maryam qo'rqib ketdi-da, qolat inni a'udzu birrohmani minka in kunta taqiyya. Agar sen Allohdan qo'rqadigan bo'lsang, menga yomonlik yetkizmagin. Allohdan men panoh so'rayman deb Jabroil alayhissalomga xitob qildi. Jabroil alayhissalom qola inna ma'ana rasulu robbiki li ahabalaki g'ulaman zakiyya. Men sizga parvardigoringiz tomonidan yuborilgan elchiman, sizga pokiza bir o'g'ilni hadiya qilishlik uchun dedi.
Ya'ni farishtalarga aytdi, sen o'g'il tug'asan pokiza deganda Maryam ona aytdiki, qolat anna yakuna li g'ulam va la yamsasni basharun va lam akun baghiyan. Hamma erga tegmagan bo'lsam yo bir o'zim bir baghi zoniya bo'lmasam, qayoqdan men o'g'il tug'aman dedi. Qolat kadalik qola kadaliki qola robbiki huwa alayhi hayyin va linaj'alahu ayatan linnas va rahmatan minna va kana amran maqdiyan. Parvardigoring shunday dedi va bu parvardigoring uchun oddiy narsa, hech narsa emas. Tug'ilajak farzanding insonlarga bir oyat mo'jiza bo'lsin va parvardigoring tomonidan rahmat bo'ladi va bu hukm qilingan ish. Ya'ni bu ish bo'ldi deyapti. Qanday bo'ldi? Mana hadislarda keladi, Jibril alayhissalom ana shu nafxani Maryamda jaybiga pufladi deydi. Jayb degani mana shu ko'ynakda, ko'kragidagi ochiq joy deydi. Shu yerga pufladi va Maryam ona shu zahoti homilador bo'ldi. Ya'ni shu nafqa o'tishligi gaplashligidan burun sodir bo'lgan edi. Jibril alayhissalom Maryamga mana shu nafqani puflab qo'ygandan keyin gapiryapti. Ya'ni Iso alayhissalomning tug'ilishligi o'zi mo'jiza bilan bo'lganligi uchun nasorolar bu xudoda o'g'li deyishib yubordi. Bu katta ishga o'xshab ko'rindi. Otasiz farzandni dunyoga keltirishlik Alloh uchun hech narsa emas. Axir Odam alayhissalomni otasiz ham, onasiz ham dunyoga keltirib qo'yardi-ku. Inna ma'amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Parvardigor bir ishni qilmoqchi bo'ladigan bo'lsa, shu ishga bo'ldi-ku, shu ish bo'ladi. Ya'ni odamni yaratish Isoni yaratishdan ko'ra og'irroq emasmi? Buni bir onasi bor. Odamning onasi ham, otasi ham bo'lmagan edi-ku. فحملت خوفاً تبدت به مكاناً قصياً. Odamlardan uzoqlashdi va Baytullohga yetib keldi. Ana shu tug'ilgan paytda yetkucha hijobda ortida turganligi uchun hech kim sezmadi homiladorligini va qornida bolasi borligini. Ana shu tug'ilgan vaqt kelganda Baytullohga tomonga qarab chiqib ketdi va qurigan xurmo daraxtini oldiga yetganda to'lg'oqni sezdi, tug'ishligi yaqin bo'lib qoldi. Mana Afajahal mahadu ila jiz'in nahla. Tolg'o uni qurigan xurmo daraxtini tanasiga suyantirib qo'ydi. Xurmo daraxti emas, qurigan xurmoni daraxti. Na baki bor, na ho'li, na so'li bor. Shu yerda tug'ib, odamlarning o'rtasida sharmanda bo'lishidan qo'rqdi. Shunda qolat ya laytani mittu qabla hada kun va kuntu nasiyan mansiya. Qaniydi shu kungacha o'lib ketgan bo'lganimda-yu, odamlar meni esdan chiqarib olganda qanday edi? Ya'ni sharmanda bo'lishlikdan, erga tegmasdan, bola tug'ishlikdan hayo qilib, o'limni orzu qilyapti bu yerda. Mana shunday holatda nidoni eshitdi. Fanadaha min tahtiha alla tahzani va qad ja'ala robbuki tahtaki sariya. Bu nido qilgan kim? Ba'zi rivoyatlarda Iso alayhissalom tug'ilib gapirdi deyiladi. Ba'zi rivoyatlarda Jibril alayhissalom gapirdi deyiladi. Bu mana shu Jibril alayhissalomni gapirganligi rojihroq hisoblanadi. Maryam onaga siz qayg'urmang, ostingizga qarang, Alloh taolo sizni ostingizdan suvni oqizib qo'yadi. Mana shu qurib turgan joydan buloq oqib chiqdi birodarlar. Alloh taolo Qodir azza va jalla. Va huzzi ilayki bizi jiz'in nahla tusaqit ilayki rutaban janiya. Mana e'tibor beringlar endi. Rizq masalasiga ozgina to'xtalib o'tamiz shu yerda. Homilador tuqqan ayolda qancha quvvati bo'lishi mumkin? Hech qanday quvvati bo'lmaydi. O'shuning uchun unga qarovchi bo'lishligi shart bo'ladi. Qurigan xurmo daraxtini ushab silkiting deyapti. Sizga yashang yangi xurmolarni daraxt tashlab beradi deydi. Bu qurigan daraxtdan mevani tushirishlik Alloh taolaning iznida. Alloh taolo xohlasa u Maryam onaga daraxtni silkitmasdan ham tushirib qo'yishlikka qodir. Lekin rizqi kelishiga sabab bo'ladigan ishni qilib qo'ying deyapti. Bitta erkak kishi emas, 10 ta erkak kishi silksa ham tushira olmaydi xurmoda bir donasini. Agar chiqib uzmaydigan bo'lsa. Bu yerda olmoqning xulosa rizq Alloh tomonidan yozib qo'yilgan, dod desak ham, faryod desak ham Allohni bergani oshcha ham bo'lmaydi, kam ham bo'lmaydi. O'zimiz o'tdan choq qursak ham o'shib oladi, yotib olsak ham o'shib oladi. Lekin islom yotib olishlikka buyurgan emas. Dengizchi dengizga to'rnab chiqib, yayib qo'yadi. Uni ishi shu. Rizqi kelishligi uchun unga bog'liq bo'lgan ish shu. To'rni yayib qo'ydi, endi nima deydi? Tavakkal to'ala Alloh deydi.
Endi bu yoqqa kim ish? Alloh ishi. Biz ana shu Allohning ishigacha bo'lgan, bizga sabab bo'ladigan ishni qilib qo'yamiz, natijasi haqida g'am qilmaslik shu tavakkul. Yotib olib, Alloh bersa yeyman, bermasa o'laman deb yotib olishlik musulmon odamning sha'ni emas. Agar Alloh taolo qodir edi, u xurmoni shunday silkitmasdan shu turib qo'yishlikka. Maryam onaga xurmo daraxtini yana qanaqa qurigan xurmo daraxti silkiting deyapti. Demak, do'koningizni oching, xunaringizni qiling, tijoratingizni qiling, sababni qilingda natija haqida g'am qilmang. Chunki ba'zi birovlar, ha, Alloh beraveradi, hech narsa qilmasang ham deyotgan paytda, mana shu otga bir quloq solib qo'ysang, maqsadga muvofiq bo'ladi. Homilador hech qanday kuch qo'li quvvati bo'lmagan ayolga qurigan xurmo daraxtini silkitib qo'ying deyapti. Quloq solinglar birodarlar. Suv va taomni Alloh taolo o'zini huzuridan mo'jiza qilib tushirib berdi. Fa kuli va shirobi va qarri ayna. Yeng, iching va qayg'urmang. Odamlarda oldiga bola bilan qaytib borishlikdan xijolat bo'lib, sharmanda bo'lishlikdan uyalib turgan paytda mana shu Alloh taoloning nidosi, Jabroil alayhissalom nidosi va mana shu mo'jizalarni ko'rgandan keyin qalbiga xotirjamlik kirdi. Ya'ni bu ilohiy aralashuv ekanligini bildi-da, qo'rquv qalbidan ketdi. Fa imma tarayanna minal bashari ahadan faquli inni nadatu lirrahmani sawma falan ukallimul yawma insiya. Tug'di va borasi bilan Bani Isroildagi qaytib keldi qavmini oldiga. Alloh taolo aytadi, agar sizdan biror bir kishi biror so'zni so'raydigan bo'lsa, siz aytingki ishoralar bilan men Rahman uchun roza tutdim, birorta bir inson bolasiga gapirmayman deb ishora bilan tushuntiring dedi. Demak, rozani so'zdan tiyilishlik rozasi ham bor ekan birodar. Ya'ni Kalam ibn Adam alayhi la ilaha dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Odam bolasini og'zidan chiqqan har bitta gap o'zini ziyoniga hujjat dedi. Har bitta gapimiz ziyonimizga hujjat. Faqat zikr Qur'on bo'lsa foydamiz bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytadi, mana Abu Zar G'ufori ya Rasululloh deydi. Hali biz gapirib qo'ygan gapimiz bilan ham hali hisob-kitob qilmaymizmi? Gapirib qo'ygan tilimiz bilan do'zaxga tushib ketishimiz mumkinmi dedi. Ya Abu Zar, onangiz yo'qotib qo'ysiniz dedi. Odamlarning ko'proq qismi tili tufayli do'zaxga tushib ketishligini bilmaysizmi dedi. Subhanalloh, Alloh taolo qodir zot hamma a'zoyimizni ishlatsa charchaydigan qilib yaratgan ekan-u, shu tilimizni endi shu tinmasdan ishlaydigan tilimiz yo tinimsiz savob manbai bo'lishi mumkin ekan yoki tinimsiz gunoh manbai bo'lishi mumkin ekan. Maryam onaga shu tilingizni tiydim, bugun gap gapirishlikdan roza tutdim deb odamlarga ishora bilan tushuntiring deydi. Haqiqatan Maryam ona ana shu qo'lidagi Iso alayhissalom bilan kelgan paytda Bani Isroil ma'lumot qilishlikni boshladi. Qalu ya Maryam qalaqat jiti shay'an fariya. Ey Maryam, u hech kim qilmagan ishni qilsan u. Axir erga tegmasdan bir turmush qilganingni e'lon qilmasdan shuni ish qilasanmi? Ya Uqta Harun, ey Harunning singlisi deydi. Harun deganda bu yerda ana shu Musa alayhissalom bakasi Harunni tushunmaslik kerak. Bani Isroil bir-birlarini payg'ambarlarga ismlarini atab, ali laqab singari kunyalab aytishar edi. E palonchining ukasi, palonchining akasi deganda qa. Ba'zi rivoyatlarda Harun degan akasi ham bor deyiladi, lekin rivoyatda rojihrog'i, to'g'rirog'i ana shu Harunga o'xshab ibodatda zo'r bo'lgan ey Maryam, axir hech kim qilmagan ishni qilib qo'yibsan u. Shunda va ma kana abuki imron saumin va ma kanat ummuki baghiya. Otis yaxshi odam edi-yu, Imron ana shu Baytul Maqdisdagi rohiblarning eng katta raisi edi. Onasi ham taqvodor edi Maryamni. Oting ham yaxshi odam edi, sen o'zing ham yaxshi odam eding. Ha, bu seni qilgan ishing umuman yarashmaydi ularga. Shunda Maryam ona Alloh taolo buyurgandek gapirmadi. Qo'lidagi yoki ana shu beshikdagi chaqaloqqa ishora qilib fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Shundan so'raylar deb qo'li bilan ishora qilganda tushunishdi. Aytishdiki, ha, beshikda yotgan, hali gapirish yoshi yetmagan go'daydan nimani so'raymiz dedi. Shunda Alloh taolaning yana bitta mo'jiza sodir bo'ldi. Mana tarixda 3 ta chaqaloq ana shu emizikli holatda turganda gapirganligi haqida ma'lumotlar bor. Bu bittasi ashobul uqdud. Ana shu zolim podshoh o'zini qavmida iymon keltirgan mu'minlarni katta chuqur kavlab o't yoqib shularni ustiga yirg'itayotgan paytda qo'lida emizikli bolasi bilan bir mu'mina ayol bo'ladi.
Shukurga borib, tashlamoqchi bo'lgan paytda, orqaga bir chekingan paytda qo'lidagi chaqaloq gapiradi. "Ey ona, irg'ing, albatta siz haq ustasiz" deydi. Irg'i tushib ketadi. Bu Burud surasida keladi. Ashobul Uhdud, chuqur egalari. Ikkinchi gapirgan chaqaloq bu Iso alayhissalom, Yusuf alayhissalom qissasiga chaqaloq. Ana shu vazirning xotini Yusuf alayhissalomni ko'ynining orqasidan osilib turgan paytda vazir kirib keladi-da, kimi bu yerda nohaqligini aniqlashlikda ana shu narigi xonada yotgan chaqaloq guvohlik beradi. Agar ko'ynagi Yusufni oldidan yirtilgan bo'lsa, Yusuf nohaq, agar orqasidan yirtilgan bo'lsa, seni ayoling nohaq. Bu ikkinchisi. Uchinchi gapirgan chaqaloq mana Iso alayhissalom. Ana shu beshikda yotgan yoki yurgida bo'lgan chaqaloq so'zga kirib, "Qola inni Abdulloh. Men Allohning bandasiman" dedi. Ana yerda o'tirgan hamma Banu Isroil jim, jim, eshitdinglar. Yosh bola gapiryapti. Shunda mana Maryam surasida keladi, "Qola inni Abdullohi atanil kitoba va ja'alani nabiyya va ja'alani mubarakan aynama kuntu va ursani bis salati va zakati ma dumtu hayya va barran bi validati va lam yaj'alni jabbaran shaqiyya va assalamu alayya yawma wulidtu va yawma amutu va yawma ubatsu hayya." Men Allohning quliman. Alloh menga kitobni ato etdi va meni payg'ambar qildi. Va men qayerda bo'lsam muborak qildi va namozni, zakotni modomi kitirik ekanman qoyim qilishligini Alloh taolo vasiyat qildi. Onamga mehribon bo'lishini vasiyat qildi. Shaqiy jabbor bo'lmasligini vasiyat qildi. Men tug'ilgan kunda va men o'ladigan kunda va qayta turiladigan kunda menga salom bo'lsin dedi. Mana Yahyo va Iso alayhissalom bir kuni uchrashib qolgandagi tavozusini eslaydik. Yahyo alayhissalom aytdi: "Ey Iso, duo qiling. Menga istig'for ayting, albatta siz mendan yaxshisiz" dedi. Iso alayhissalom aytdi: "Yo'q, siz istig'for ayting menga, siz mendan yaxshiroqsiz, chunki Alloh sizga salom aytdi, men o'zimga o'zim salom aytdim" dedi. Mana meni tug'ilgan kunimda, o'ladigan kunimda va qayta turiladigan kunimda salom bo'lsin dedi. Endi Yahyo alayhissalom haqida vassalamu alayhi. Yahyoga Allohning salomi bo'lsin, tug'iladigan, o'ladigan va mana o'tgan safar aytdik, nimaga Alloh taolo mana shu uchta holatda salom aytyapti? Chunki insonda eng Allohning salomatiga, Alloh taolaning rahmatiga muhtoj bo'ladigan eng zaif holati mana shu uchta holat. Tug'ilgan paytda zaif bo'ladi, jon chiqayotgan paytda zaif bo'ladi, Alloh rahmat qilmasa kofir bo'lib ketishi mumkin bu holatda. Va qayta qiyomat kuni tiriladigan paytda Allohning salomiga, rahmatiga muhtoj bo'ladi. Zalika Isa ibn Maryam qawlal haqqi allazi fihi yamtarun. Ana u Iso alayhissalom deydi Alloh taolo. Ana shu Iso shunandaqa deyapti. Iso o'tgandan keyin haddidan oshdi nasorolar. Ma kana lillahi an yattakhidha min walad subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Alloh taolo o'ziga farzand tutishlikdan pok, behojat, behozat zotdir. Agar bir ishni qazo qilsa, unga bo'l deydi, bas shu ish bo'ladi. Va innalloha robbi va robbukum fa'budu hada siratun mustaqim. Oxirgi oyatga e'tibor bering. Albatta Alloh meni Robbim va sizlarning Robbingiz, mana shu to'g'ri yo'l Allohni o'zi ibodat qilinglar. Iso alayhissalom Alloh meni Robbim deyapti, otam demayapti. Mana davomida keladi qachon bular ota deyishni boshladi nasorolar. Iso alayhissalomda tug'ilishligi mana shunday mo'jiza bilan sodir bo'ldi. Laqad kafara alladhina qalu inna Alloha huwa al-Masih ibn Maryam qul faman yamliku min Allohi shay'an in arada an yuhlika Maryam al-Masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a walillahi mulku as-samawati wal ard wa ma baynahuma yakhluqu ma yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Iso ibn Maryam bu xudo deganlar dar haqiqat kofir bo'ldi. Agar Alloh Masih ibn Iso ibn Maryam o'g'li Isoni halol qilmoqchi bo'lsa, kim uni to'xtatib qola oladi? Alloh taolo xohlagan yaratuvchi bo'lgan zot, Alloh taolo har narsaga qodir bo'lgan zot. Qur'onda o'nlagan, balki yuzlagan oyatlarda nasroniylarning e'tiqodi botillik ekanligi haqidagi oyatlar nozil bo'lgan. Laqad kafara alladhina qalu inna Alloha huval Masih ibn Maryam va qala al-Masih ya bani Isroil ubudullaha robbi va robbakum. Dar haqiqat Masih bu Alloh deganlar kofir bo'ldilar. Masih nima dedi? Masih ey Banu Isroil, sizlarni va meni Robbim bo'lgan Allohga ibodat qilinglar dedi.
Albatta kim Allohga shirk keltirsa, jannat tahqiq unga haromdir va boradigan joy jahannamdir. Zolimlarga yordamchi bo'lmas. Xudo uchligida uchtasi deganlar ham kofir bo'ldi. Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Agar shu gapirayotgan gapidan qaytmaydigan bo'lsa, kofir bo'lgan kimsalarga alamli azob bordir. Bir qancha oyatlar keladi, vaqtni tejashlikdan birodalar o'tib ketaveramiz o'qimasdan. Alloh taolo juda ko'p oyatlarda nasoralarning e'tiqodi botil ekanligiga rad javobini berdi. Ularga kelgan javoblarda eng qattiqi bu hammamiz yaxshi ko'rib o'qiydigan Ixlos surasida bo'ldi. Mushriklar kelib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan "Sen bizni chaqirayotgan, ibodat qilishga chaqirayotgan Robbing kim, Xudoing kim?" deganda Alloh taolo mana shu 4 oyatlik surada o'zini zot qudusiyasini sifatlab qo'ydi. Qul huvallohu ahad, Allohu samad, lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Ayting ey Muhammad, u Alloh yagonadir. Alloh beaybdir, benuqsondir. Tug'madi va tug'ilmadi va hech kim unga barobar emas. Mana shu 4 ta oyat bilan Alloh taolo o'zini shunga sifatlab qo'ydi. Shu surani tafsirida keladi, mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga bir odam kelib aytdiki, "Ya Rasululloh, men shu Ixlos surasini yaxshi ko'raman, ko'p o'qiyman" deganda aytdiki, "Hubbuka iyyaha adkhalakal janna." Mana shu surani yaxshi ko'rishingiz albatta sizni jannatga olib keladi dedi. Ixlos surasi Qur'onning 3dan 1iga teng degan hadislar bor. Hadis qudusida mana Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis qudusida Alloh taolo aytadi: "Shatamani ibn Adam va lam yakun lahu zalik yaz'umu annani waladan va ana ahadus samadul ladzi lam alid va lam ulad va lam yakun li kufuwan ahad." Odam bolasi meni haqorat qildi deydi Alloh. Shatama degani so'kdi degani, haqorat qildi degani. Meni odam bolasi so'kdi, haqorat qildi. Meni bolasi bor dedi-ya, deyapti Alloh taolo. Axir men yagona bo'lsam, menda hech qanday aybim bo'lmasa, tug'magan bo'lsam, tug'ilmagan bo'lsam, menga hech kim barobar bo'lmasa-yu, bolasi bor dedimi, meni haqorat qildi deydi. Boshqa hadislarda keladi: "La ahad asbara ala adza sami'a ala adza sami'ahu minalloh." Eshitgan haqoratiga sabr qilishlikda Allohga hech kim barobar bo'lmaydi. Haqorat eshitganda hech kim chidamaydi. Lekin Alloh aytayapti, haqoratni eshitib turib, menda qachon chidaydigani yo'q deydi. Nimaga? Innahum yaj'aluna lahu waladan wa huwa yarzuquhum wa iyyahum. Hadisda aytilyapti, Allohga hech kim chidash bermaydi deydi. Allohga ular bolasi bor deb haqorat qilsa ham, Alloh shu haqorat qilayotganlarning rizqini ham yetkazoryapti, tinchlik tansatligini ham yetkazib beroryapti deydi. Bismillahir rohmanir rohim. Rahman bu Alloh taolada dunyoda kofirga ham mu'miniga ham bir xil rahmat nazar bilan qarashlik sifati ekan. Ar-Rahim oxiratda faqat mu'minlarga rahim sifati bilan qarar ekan. O'shuning uchun ha biz nohaq bo'lsak, Xudoning bolasi bo'lsa, haqorat qilgan bo'lsak, nimaga bizni yo'q qilib yubormaydi degan bo'lsa, mana akalar javob. Alloh taolada dunyoda agar islom aqidasiga zid bo'lgan gapni gapirgan odam faqat o'lib qolaversa, bu hali imtihon bo'lmay qoladi-da, to'g'rimi? Namoz o'qimagan odamni o'lib qolaversa, musulmon bo'lmagan odam kasaldan bosh chiqmay qolaversa, imtihon nima qizg'i qoladi? Imtihon nima? Imtihon oldingizda 1, 2, 3 ta variant turganda qaysini tanlashni shu imtihon. Siz oldingizda bitta haq turibdi va bir qancha botil turibdi. Tanlang deyapti. Allohga tavakkul qilish turibdi, baxshilarga ishonish turibdi. Tanlang deyapti. Shu emasmi imtihon? Uyqu turibdi, yumshoqqina, issiqqina va bomdodga turish turibdi. Tanlang, shu emasmi imtihon? Alloh taologa ular shuncha buxtonlarga nisbat qilsa ham Alloh taolo ularni rizqini yetkazoradi, ularni ofiyatini saqlaveradi. Ana shu kundan boshlab Banu Isroil Maryamga bag'iy, fohisha, zinokor degan tuhmat toshini otishadi. Iso alayhissalomni esa Ibnul Bag'iy, ana shu bag'iyni o'g'li deyishadi. Va bi kufrihim va qawlihim ala Maryam buxtanan azima. Ularning kufrlari sababli va Maryamga buxton, buyuk buxton qilganlar sababli ular halok qilinadilar. Buxton bu tuhmatdan ko'ra og'irroq bo'lgan, yolg'ondan ko'ra og'irroq bo'lgan gunoh. Alloh taolaning qudratining cheki yo'q. Otasiz yaralib qolsanglar, Xudo do'g'ri do'radimi? Alloh taolo ularga javob berib aytadi: "Inna masala Isa indalloh kamatali adam." Ha, Isoda misoli odamning misoliga o'xshaydi.
Xalaqahu min turob, summa qala lahu kun fayakun. Ha turpoqdan yaratdi loda haykalini. Ha bo'ldi-da bo'ldi. Ha bu yerda ona bor ekan. Shuning uchun Isoda otasi tug'ilganligi uni xudoning o'g'li ekanligiga hech qachon dalil bo'lmaydi. Alloh taolo mana Maryam surasining davomida aytadi, dar haqiqat kofirlar Allohning bolasi bor deyishdi. Haqiqatan og'ir so'zda aytdinglar. Osmoni yer, osmoni yer, yerlar, tog'lar titilishlikka tayyor bo'ladi Alloh taolaning qudratini oldida. Allohning bolasi bor deyishlikdan tog'lar, yerlar titilishlikka tayyor bo'ladi. Alloh taolaning farzand olishiga hech qanday bir hojati yo'qdir. Osmoni yer o'rtasidagi hamma narsa Allohning bandasi, Allohning qulidir. Qiyomat kunida va kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Qiyomat kuni har bittasi deb Alloh taolo bittama bitta turib hisob kitob beradi. Aka ukasi tanish bilishi telefoni bo'lmaydi u mahalda. Bu hech qanday dalili bo'lmagan quruq bo'xton so'z hisoblanadi. Alloh taolo Muhammad alayhisalomga aytadi: "Qul in kana lirrohmani valada fa ana avvalul abidin." Ey Muhammad alayhisalom, agar Allohning bor bolasi degan gapiga dalil keltirsa, ayting. Agar shu gaplarda dalilni keltira olsanglar, birinchi bo'lib men ibodat qilaman shu Isoga. Lekin bu dalilni keltirisha olmaydi ular. Avvalgi gapirishi Iso alayhisalomda shu joyda to'xtadi. Qaytib gapirmadi. To ana shu so'z gapirishlik yoshiga yetguniga qadar. Banu Isroildan bo'lgan birodarlar, Iso alayhisalom ham Banu Isroildan bo'lgan. Musa alayhisalom ham Banu Isroildan bo'lgan. Yahyo Zakariya alayhisalom shu o'zini millatidan bo'lgan payg'ambarlarga qilgan muomalasini ko'rib qo'yinglar yahudiylarni. Musa alayhisalom 20 tadan ko'proq mo'jizani ko'rsatdi. Fir'avnda pichog'ini toydan olib chiqib ketdi. Dengiz yorib o'lib ketgandan keyingi payg'ambarga qilgan muomalasini ko'rganimizdan keyin bu yahudlar hech kimga el bo'lmasligini ko'rib qo'ysak bo'laveradi. Alloh taolo nimaga Qur'onda eng katta qissasini Musa alayhisalom qissasida bayon qildi? Nimaga eng ko'p ma'lumot yahudiylar haqida? Chunki birodar Alloh taolo aytayaptiki, sizlar shunaqa bo'lib qolmanglar. G'oyiril mag'zubi alayhim balam bolin. Har kim o'qiydi shu oyatlarni. Banu Isroildan ana shu haqdan uzoqlashib ketganlarini Iso alayhisalomdan qo'rqish paydo bo'ldi. Ya'ni bu payg'ambar bo'lib katta o'rib tirilsa, bizni botilligimizni aytib qo'ysa, qo'limizdan hukm ketib qoladi deb turib, tashvishga tushdida o'ldirishida qasd qilishdi. Lekin Maryam ona hech ham Iso alayhisalomni yolg'iz qo'ymasdi. Va vahayna va vahaynahuma ila robbatin zada qarori va ma'in. Maryam ona Isoni olib bir Baytul Maqdisga qarab bordida, ko'tarilgan va suv mevalari bor joyda o'tirishdi. Iso alayhisalom yoshlik paytida hikmat egasi va ilm egasi ekanligi aniq edi, lekin payg'ambarlikni olmagan edi. Payg'ambarlik 40 yoshda beriladi deb turib, 40 yoshga nuqta qo'yib qo'ymaydi birodarlar. Iso alayhisalom 30 yoshda payg'ambar bo'lgan. 30 yoshida. 30 yoshda payg'ambar bo'lgan, 3 yil payg'ambar bo'lib qavmlarda Allohga da'vat qilganda chidashmay qolgan yahudiylar 3 yilga. Ana mufassillarda, muorixlarda aksariyati 30 yoshda payg'ambar bo'lganligiga hammasi ittifoq qilishgan. Alloh taolo Iso alayhisalomga va boshqa payg'ambarlarga bergan mo'jizasini berdi. Mana Qur'onda Iso alayhisalomni keltirgan mo'jizalari zikr qilinadi. Desa qimillab borsak, birodarlar, salmoq qovoqlar og'irlashib, nasiyachilar ko'payib ketyapti. Sal qimillab boringlar. Inshaalloh bugun payg'ambarlar qissasining oxirgisi. Endi keyingi jumada inshaalloh shu yarim soat bo'ladi mavzuga. Muhammad sollallohu alayhi vasallamda tarix boshlanadi inshaalloh. Bu endi oy demaylarda Iso alayhisalomdan keyin kelgan payg'ambar kim? Muhammad alayhisalommi? Demak, Muhammad alayhisalom tarixi davom etadi. Va rasulan bani ila bani Isroil. Alloh taolo Iso alayhisalomni Banu Isroilni o'ziga payg'ambar qilib yuborildi. Hozirgi kunda Iso alayhisalomga iymon keltiringlar, Iso sizlar gunohlarni olib ketgandan firqalar ko'payib ketgan atrofimizda birodarlar. Iso alayhisalom Banu Isroilga payg'ambar qilib yuborilgan. Har birta payg'ambar o'zini qavmiga yuborilgan. Faqat Muhammad Mustofa sollallohu alayhi vasallamgina butun insonlar, jinlarga payg'ambar qilib yuborilgan.
İsa bizi günahlarımızı kötarıp özünü kurban kıyan, otasını aldı da bizge şefaat götürdü degen nasaralarda davaları var buradalar. Ha bu zor onda. İsa'ya iman keltirip koysayız da hali işinizi kılıp yürürsünüz. Üç bitti işlenip koygen degesi özü bilen cennetke kilip götürürsünüz. Onda adalar bu ne kadar yapıyor? İçken hem çişken hem özünü yetiyat kıyken hem bir kilket olursa akıbatı. İsa Aleyhisselam'a ergeçliği dava kılıyorkenler eşit koysun. İsa Aleyhisselam kıyamet kıyamaya yakın bu kendine düşerdi. Aldı götü götü kalı yapız. Ve Müslüman buladı buradalar. Müslüman buladı. Haçtı sındırdı, kresti. Tomuzlu öldürdü, cizyeni koyadı. Hakta onlatadı. Müslüman buladı buradalar. Müslüman ve cenazesini okuydu onu. Kıyamet günü de Allah'a Allah soru de İsa sen Allah'ını koyup beni ve anamki ibadet kılıyla degen mi sende soruyordu bu adamı. Bu kısalarda ne görgen yapıyoruz? Kalbimiz taskin topsun. Biz hak ustamız bu adamı. Bana ana şu mucizeler zahri bulu başladı. Anni kad ci'tukum bi ayetim min rabbikum anni ahluku lakum min attini ke hayati tayr fe anfuhu fihi fe yakunu tayran bi iznillah. Biz men sizlarga payg'ambar bo'lib yuborildim, hujjat mo'jizalardan keldim. Albatta men qo'lim bilan loydan qushni haykalini yasayman va unga nafqa urganimda Allohning izni bilan qush bo'lib uchadi dedi. Haqiqatan qo'li bilan loyni olib qushni yasatiblaganda Allohning izni bilan qushga aylanib uchib ketdi. Shu mo'jizani ko'rib turib ham qavm kofir bo'lib turdi. Bitta qushni uchirib qo'ygan iymon keltirib olish kerak emas. 25 ta mo'jizani ko'rgan Musoning qavmi nima qildi? Birodarlar, Alloh iymonni bersa inoyatki inson la ilaha illalloh deydi. Va ubriyul akmah val abros. Akmah bu a'ma degan so'z arab tilida ko'zi ko'radi deyu bir kasal yoki bir musibat orqali ko'rib qolgan odam a'ma deyiladi. Endi akmah degani tug'ma ko'r degani. Bir inson tug'ilgan, tug'ilganida ko'r bo'lib tug'ilgan, ko'rlik uchun yug'ilayapti. Ana shuni ko'rdi olib keladi, qo'lini silab qo'yganda qo'li bilan ko'zi ochilib ko'radi. Ochiq mo'jiza, yana kofirligicha turishaveradi. Val abros, abros bu ana shu teriga tushadigan kasallik, pes deymizmi biz? Ana shu kasal odamni olib kelib, gan paytlarida u nomi qochib ketar edi. Yonida turmasdi, uyqu qolmasdi bu kasali. Qo'li bilan silab qo'yganda terisida bir ortiq asab qolmasdi. Yana kofirligicha turishaveradi. Iso alayhissalomni keltirgan mo'jizalardan bittasi va unabbiukum bima ta'kuluna va ma tadakhiruna fi buyutikum. Sizlarda uylarda har biringizda uylarda nima ovqat tayyorlanganligini ham aytib beraman dedi. Sen uyingda faloncha ovqat bo'lyapti, sen uyingda faloncha ovqat bo'ladi deb shu narsani ham aytib berdi. Kofir bo'lish o'rin. Iso alayhissalomda olib kelgan mo'jizalardan eng kattasi ihyaul mauta, o'liklarni tiriltirishligi. Mana shu mo'jizasini o'g'liligidan ular Iso Xudoning o'g'li deyishardi. Bitta emas to'rt to'g'rinda o'lib yotilgan Iso alayhissalom. Bu to'rt ta o'lik bir vaqtda o'zida to'rt ta o'liklar kelib tiriltirgan emas. To'rt xil holatda, orada bir qancha vaqt o'tgandan keyin tirilgan. Ular yashab ketgan. Muso alayhissalom ham sigir voqeasida bir o'likni tiriltirib bergan. Faqat u o'lik tirilib, meni falonchi o'ldirdi deb yana o'lgan. Lekin bu o'lganlar, to'rtta o'liklar tirilib yashagan odamlar bilan. Mana shu mo'jizasini kattaligi uchun ular Iso bu ishga faqat Alloh qodir, demak Iso tiriltirdimi? Allohning o'g'li deb e'tiqod qilishadi. Falamma ahassa Isa minhumul kufr qala man ansori ilalloh. Shuncha mo'jizadan keyin ham kofir bo'lishni o'rgandan keyin Iso alayhissalom ulardan kufrni sezgach kim men uchun Alloh yo'lida ansor bo'ladi menga dedi. Qolal havariyuna nahnu ansorullohi amanna billahi va shahid bi anna muslimun. Havariylar aytishdi, biz Allohning ansorlari bo'lamiz. Guvoh bo'lgan albatta biz musulmonmiz deyapti birodarlar. Ibrohim alayhissalom ham musulmonman degan, fajanna muslimayn ilayka Ka'bani quriyotib Ibrohim bilan Ismoil alayhissalom bizni musulmon qilgan, musham Musoga ergashganlar ham, Isoga ergashganlar ham musulmonmiz degan birodarlar. Din bitta bo'lgan osmondan tushgan. Din o'zi ikkita narsa. Aqida, shariat. Hamma payg'ambarni olib kelgan aqidasi bitta. La ilaha illalloh. Shariat bu ana shu payg'ambar o'zi yashayotgan zamondagi odamlarning hayotini tartibga keltirgan olib kelgan qonun-qoidalar.
Tushunalim, hukmlar odamlarni saviyasiga qarab Alloh taolo xohlagan hukmni tushirgan, lekin hammasini aqidasi nima bo'lgan? Bitta bo'lgan. Chunki anbiyolar aka-ukadirlar, ularni dini bitta dedi Alloh taolo. Ya ayyuhallazina amanu kunu ansarallohi kama qala Isa ibn Maryam lil havariyina man ansari ilalloh qala al havariyuna nahnu ansarulloh. Ey iymon keltirganlar, sizlar Allohning ansorlari, yordamchisi bo'linglar. Xuddi Iso havoriylarga shu so'zni aytganidek. Xo'p, mana shu 3 yil payg'ambar bo'lgan ekan. Alloh taolo osmonga ko'tarilguniga qadar. Shu 3 yil ichida nechta odam iymonga keldi? 12 ta odam iymonga keldi. 17 ta, lekin rojihrog'i 12 ta odam iymon keltirgan. Fikr qilaylik shu yerda akalar. Biz ichimizda payg'ambar necha yil yashadi? Biz payg'ambar zamonida yashamadik. Nechta mo'jizani ko'rdik? Bani Isroil ko'rsatgan bittasini ko'rmadik. Lekin Alloh iymonni berdi bizga. 3 yil payg'ambar ichida mo'jizani ketidan mo'jizani ko'rsatib yursa, 12 ta odamning oshchalarini iymon keltirmayapti. Demak, Alloh yaxshi ko'rganiga berar ekan bu narsani. Fa amana ta'ifatun min bani Isroil va kafara ta'ifa fayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fasbahu zahirin. Bani Isroil bir ta'ifasi iymon keltirdi, bir ta'ifasi kofir bo'ldi. Iymon keltirganlarini kofirlar ustida g'olib qildi deyapti Alloh taolo. Qana qilib g'olibdi? Iso alayhissalom bular o'ldirdi deyapti yo. Nasroniy dinini ular tepalab tashlashdi yo. Fayyadna alladhina amanu ala aduwwihim. Isoga iymon keltirganlarni dushmanlardan g'olib qildik dedi Alloh taolo. Shu o'rinda insonlar uchga bo'lingan ekan. Iso alayhissalom osmonga chiqib ketgandan keyin ana shu Iso alayhissalom zamonida yashaganlar uchga bo'linishgan. Diqqat qilinglar. Birinchi toifasi aytganki, Masih u Alloh deyishgan. Alloh biz ichimizda odam suratida kelib yashadi, keyin chiqib ketdi. Ikkinchi toifasi Masih Allohni o'ylaydi. Günahlarımızı yelkesine alıp nakıldı, otasını aldı ki gitti. Üçüncü taif etedi. Mesih Allah'ın Resulü ve bendesi dedi. Allah da Allah özünü huzur gibi nakıldı, köterdi. Bana şu üçte taif eden, ikinci taifası galip gibi gitti bunların üstünde. Birinci, ikinci, Huda'a degen, Huda'a oğlu degenler, Huda'a peygamberi degenler üstünden galip buluştular da yapıştırıp taşasının uçurup taşadı buradalar. Chiqmaydigan qilib tashladi bularni ovozini. Hadislarda keladi, mana shu birinchi ikkita toifa, Xudo degan, Xudo o'g'li deganlar, Allohning payg'ambar deganlarni ular qirib tashlashdi. Endi qanday qilib unda Allohning payg'ambari deganlarni g'olib qildi deyapti Alloh taolo. La ilaha illalloh deyaptimi? Iso alayhissalomni payg'ambar deganlar, undan keyin kelgan Muhammad alayhissalomni ummati ham la ilaha illalloh deyapti. Demak biz ana shu Allohni bitta payg'ambar deganlarda Isoni payg'ambar degani gapini davom etkizyapmizmi? Biz ham aytyapmiz, Alloh bitta, Iso payg'ambar deyapmiz. Demak o'shlar gapini biz davom etkizyapmizda, bizni ishora qilib Alloh taolo aytyapti, biz g'olib qildik Iso yerlashganlarni deydi. Havoriylarni mana 12 tasi iymon keltirdi. Eslasanglar dasturxon egasi haqida gapirgandik, Musa alayhisalom qissasida. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ أَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابِ إِنَّ الْمُنَافِقِينَ فِي دَرْكِ الْأَسْفَلِ مِنَ النَّارِ mana oyatlarda keldi. Qiyomat qoyim bo'lganda Fir'avn xonadonini azobda eng qattiqiga kirgizinglar dedi Alloh taolo. Boshqa oyatda albatta munofiqlar jahannamning eng ko'pida azoblanadi dedi. Hadisda keladi, jahannamdagi eng qattiq azob Fir'avn oilasiga munofiqlarga va dasturxon egalariga beriladi deyiladi. Xuddi kecha aytganimizdek, bu dasturxon egalari to'g'risida vaqtni o'shiga e'tibor beringlar birodarlar. Shu 12 ta iymon keltirgan havoriylar iymon keltirdi, lekin baribir qalbida taraddud, ozgina shak borligidan aytadiki, "Ey Iso, seni Robbing bizga osmondan dasturxon tushirib bera oladimi?" Maida surasi bor. Maida degani shu dasturxon degani. Izqolat va iz auhaytu ilal havariyina aminu bi va bi rasuli qalu amanna wa ashhadu bi anna muslimun. Izqolal havariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunzila alayna ma'idatan minas sama? Parvardigoring osmondan bizga dasturxon tushira oladimi? Qalu taqullaha in kuntum mu'minin. Agar Allohga iymon keltirgan bo'lsangiz, qo'rqinglar bu gapni gapirgani. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa na'lama anna sadaqtana wa nakuna 'alayha minash shahidin.
İmon keltirdik, lekin qalbimiz taskin topsin, yana ozgina yeylik. Alloh taologa Iso alayhissalom bir qalin dag'al bo'lgan, jundan bo'lgan kiyimlarni kiyib o'zini xor tutdi. Alloh taologa iltijo qildi va so'radi. Va qala Isa ibn Maryam, Allohumma robbana anzil alayna ma'idatan minas samaa takunu lana aidan va li awwalina va akhirina. Parvardigor, bizni avvalgi oxirlarimizga bayram id bo'lishligi uchun osmondan bir dasturxon tushirgin dedi. Birodarlar, dasturxon tushgan ekan, o'tirib yegan ekan, bahre turib kofir bo'lish o'rgan ekan. Biz kulmaylik, yig'laylik bunga. Qanday bir badbaxt odamlarki, yeb ko'rib ta'mini totib turib ham yana kofir bo'lib turavergan. O'shlardan qit bo'lmaganiga yig'laylik birodarlar, xursand bo'lganimizdan. Bu qissalardan oladigan xulosamiz shu. قال الله إني منزلها عليكم فمن كفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذب أحدا من العالمين dasturxonni tushiraman deb Alloh taolo. Dasturxonda tushganiga guvoh bo'lib turib, bundan yeb turib, yana kofir bo'lganlarni butun olamlar ichida hech kimni azoblamagan azobim bilan azoblayman dedi. Ular qarab turishdi, osmondan tuz olgan dasturxon jannatdan yerga tushdi birodarlar. Hamma yemoqishmoqi boradi. Rivoyatlarda keladi, butun ana shu shahardagi Banu Isroilda hammasini chaqirishdi. Butun shahar o'tirib yeyishdi. Lekin 12tadan oshcha ziyoda bo'lmadi iymon keltirgan inson. Bu mo'jiza bir ko'rib qo'yib turib ko'zni bog'lashlik emas edi. Bu materialni his qilishdi. Ushab ko'rishdi mevani, yeb ko'rdi, qonni to'ydi, qonni ichdi. Ha, demak, rost ekan. Shunda ham iymon keltirish olmadi birodar. Dasturxon egalari mana shular. Allohda tushirgan dasturxondan yeb turib, kofir bo'lib, jahannamning eng tubiga tushadiganlar. O'sha paytda ham yaratib qo'ymaganiga Allohga hamsonolar bo'lsin. Bu qissalarda nima o'rganamiz birodarlar? Ko'ngil xushlikkami? Ibrat olishlik uchun. Bu mo'jiza sodir bo'lgandan keyin odamlar Iso alayhissalom haqida gapirishni boshlashdi. Endi Banu Isroilda ana shu haqdan ozib ketgan rohiblari, dindorlari Iso tomonga o'tib ketib qolishligidan odamlarni qo'rqishdi-da, ana shu davrda Rimga tobe bo'lgan podshohni oldiga borishadi-da, Iso o'zini yahudlarni podshohiman deyapti. Odamlar unga ergashib ketadigan bo'lsa, sendan podshohligini tortib qo'yadi deb qo'rqitishdi. Podshoh qo'rqdi. Iso alayhissalomni o'ldirishlik uchun tof kelinglar deb buyurdi. Ular o'ldirishdi, qana o'ldirishardi. Odam o'lmasdan turib, ana shu krest deymiz mana, xochga yotqizib, qo'llari oyoqlariga miq qoqib, o'pkasiga miq qoqib, tirikligi silib qo'yishardi. O'pkani qoqib qo'yganligidan nafas yetmay bo'g'ilib o'lardi. Bir necha kun azoblanardi. Va yukallimun nasi fil mahdi va kahla va minas solihin. 5 yilda gapirardi va kahl bo'lganda, kahl degani 30 yoshdan o'tgan odam kahl deylar arab tilida. U chol bo'lgan emas. Iso alayhissalomni osmonga ko'tarilishi haqida juda ko'p ma'lumotlar bor. Isroiliyot yoki Tavrot yoki Injildan naql qilingan narsalar. Lekin bizni sahih kitoblarimizga keltirgan mazmun bu bobdagi eng afzal rivoyat bu Nasoiyning imomi Muslimning shartiga ko'ra rivoyat qilgan bir hadisi. Mana shu bobdagi eng afzal hadis mana shu. Abdulloh ibn Abbosdan rivoyat qilinadi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, Alloh taolo Iso alayhissalomni osmonga ko'tarmoqchi bo'lgan paytda 12 ta o'tirgan sahobasini oldiga chiqdi. Sochlaridan suv tomib turardi. Ya'ni g'usl chiqqanligi ko'rinib turardi. Chiqib aytdiki, sizlarning ichingizda dedi, bittalar menga 12 marta kofir bo'lasizlar dedi. 12 ta sahovoriga aytayapti. Endi istab kelyapti askarlar. Kimlar xolaysizlar? Meni ko'rinishim, meni shaklim unga o'tib qoladi, meni o'rniga olib chiqib osib o'ldirishadi. Va qiyomatda meni darajamda bo'ladi dedi. Jannatda men bilan birga bo'ladi. Hamas taraddudda bo'ldi. Yana kim fido qiladi o'zini? Kim qurbon qiladi men uchun o'zini dedi. Tavhiyya birodar. Ana shular ichidagi yoshi eng kichkina bir yigit men deb turdi. Iso alayhissalom yo'q, sen o'tir dedi. Yana qaytardi so'zini. Hali yigit men dedi. Ha, sen deyishligiga Iso alayhissalomning shakli unga o'tdi.
İsa Aleyhisselam iki top aldı bir yerde. Ve ana şu hananı Ravzanatul Bay deyildi. Üydü şiddetle boladıkken deyildi. Ravzana deyildi. Ana şu Ravzanadan çıkıp gitti Osman'a karın. Bu halde kallam sığmaya sığdı, yelkem sığmaya yaptı. Bu ekeler gel. Bu ekeken biz İsrailiyat'tan, Tavlat'ın içine alırken bir batıl bugün aslı sahih bulmaya malumatlar. Allah Teala kötülüğü mahşup olsa bandasını öncelikle kopmayadı mı? Subhanallah. Tevege kötülüğü alıp çıkıp gitti Allah Teala. Çıkıp geçtiğinde gel, askerler kirip geldi de ve İsa Aleyhisselam bir uşak bakan şu yaşı gitti uşak, alıp çıkıp gitti. Mıkka kaçı kalkıp, asıl öldür işte. Kalkan havariyle düşe alıp çıkıştı. Ular da sorak kılıştı. Ular açıştı. 11'te kaldı bunlar. Ha biz onu ashablarımız dedi, bittesi, yani onu sahiblemez ben dedi, kafir oldu. Koy var işte. Bir müddetten ki yine yıkıp gelişti, Dabroski yine. Hemen açıştı, biz sahibimiz dedi, o yine kafir ben dedi. Koyanları bekildik, takip etti, onu tutup gelişti, 12 metre tutup geldi, 12 metre kafir ben dedi. Ana biraderler, iman kilitleri koyuyorum, hatırcan babasını kere Müslüman. Çünkü keter saatimizde, kayskerliğin önüne keçirdiğimiz Allah da aladır dedi. Üçüncü Müslüman'dan bitti kanatı, Allah'a da rahmetten ümit bozsa, ikincisi azabıdan korku buluş gerek. Çünkü Ebu Bekir Sıddık r.a. triliği de cennette haberini agen, ümmette en afzal insanı degen, yeryüzüne peygamberlerden keyin bozken en yakşı adam Ebu Bekir degen peygamberimiz. Şu Ebu Bekir eti yaptı. Bitti ayağım cennette eşiğine ahlak ötken bozsa yu, hele ikincisi taşkarda türgen bozsa, korkaman Allah'a da mekir eden deydi. Allah bana şu cahada bitti makir kılıp, kirgen ayağımı hem çıkarıp alışıyla korkamam dedi. Biz aksuzda korkuşumuz gerek burada var. Biz gari o cennet haber verilgeni yok. İsa Aleyhisselam'ın ki ergeçken havarilerde davetini nasraniler fitne bulup gitmesin deyip durup, ya ben İsrail, davet kılışıydı menkıp koydu. Ular, ana şu hagen 10'ta havari, mahfi surette davetle onu kezişti. 240 yıl. 240 yıl Nasrani dini, İsa Aleyhisselam kaldırgan din, tavhid dini deydi. Allah'ta bitti diye işaredi. 240 yıl ötkenden keyin, mahfi surette davet vakti ötkenden keyin, Rim'de Konstantin isimli bir padişahı bu dinde kabul kıladı da devlette resmi dini de bir ilan kıladı. Şu günden başlar Nasrani dinine şirkiyatla girip gelen. Men sana dinin din kılığa bakılamam, fakat matmadan özgürtüş verirse sen menge. Şundan başlandı, rahiplerdi, kasavisalardı, ana şu Konstantin belgeleri yan buldu da, şu bilen şirkiyat kirip gelişti başladı. Bopta, bir yıl seni hudağınca sıkın eyleyi Muhammed, bir yıl beni hudağınca sıkın eyleyik. Bopta, bir ay bizi hudağımızı sıkın eyleyik, bir hatta seni hudağınca sıkın eyleyik. Deyken de Peygamber azim edildi, kul ya yuhal kafirun, la a'buduna ta'budun demedi mi? Dinde bu nokta akide masalasında bu nokta murası kelişiş bu muydu? Lekin bana şu Konstantin dedik, Nasrani dinine bana şu ışıklarda alıp girdi. İbn Abbas'ın rivayetinde şu işlerden ki Nasrani üç fırkaya bölünüştü. Bunlardan bir tayfası açışadı, Allah bizi içimizde yaşadı ve çıkıp gitti. Bunlar Yakubiye degen tayfası. İkinci tayfası, bizim aramızda Allah'ın oğlu oldu, Allah özünü huzuruna tartıp çıkarıp gitti deydi. Bu Nasaralar, Nasoriye deyişedi. Hazır hükümde Nasranilerde bana şu taifası keyter kalken. Allah'ın oğlu deyişedi. Bunlardan bir taifası haleyen var bunlar. Bunlar yünitleyen deyişedi özlerine. Yünit deyeni bir deyeni bula deyeni bulsa muvahhidler bunlar. Biz içimizde Allah'ın peygamberi türdü ve Allah Teala özünü huzuruna kötüldü. Bunlar Müslümanları. Bunları Müslümanları burada. Bor, çirkevleri var bulardı. Ular ki şirkiyet araylaşmakken Barnaba İncil'i var bulardı. Lekin bular nuhayette sıkı o hastada. Bular da avazı çıkmaydı taşkarıydı. İbn Abbas ayetlerdi iki kafir fırka, yani şu Müslüm boyan fırkanın üstüden galip oluştu, ular da öldürüştü, ular da avazı uçurup taşlaştı. Ve kavlikim inna katalna Mesih'a İsa ibn-i Meryem Resulallah ve ma kataluhu ve ma salabuhu ve lakin şubbiha lakum ve inna lezine ihtalafu fihi lefi şekkim min. Bunlar biz Mesih İsa ibn-i Meryem'i öldürdüydü. Bunlar İsa'da öldürgeni yok. Haçkaya maskeni yok. Ayet hakeler bu. Lekin şunge uşak köründüler gel.
Onu öldürgenlerden keyin, hani İgit'i öldürgenden keyin gelir, şubhada kalıştı dedi. Çünkü İsa yer yaşayanlarda sonu neşteydi? 12'deydi. Onlar bir tane apçıkı öldürüştü. Neşte kaldı? 10'da kaldı. Kanı bittiyse. Üşürmen 10'da bu. Ya eğer biz İsa'da öldürgen bulsak, bitti havari kanı. Eğer biz havariyi öldürgen bulsak, İsa kanı, bu şubha haleyen bağırırlardı buradalar. Fakat özleri bilirdi havasını. 12'deydi, İsa buna 13'deydi ular. İsa'da öldürgen bulsak 12'de kalış gelemez miydi? Neşte kaldı bir yerden? Bu Allah Teala yaptı. İnnellezîne ihtelafû fîhî lefî şekkin minhû. Mana şu İsa aleyhisselam hususunda ihtilaf kılıyorkenler, özleri şubha kalbada, şubha var dedi. Ve men kataluhu yakina, ana öldürüşken yok diyor Allah Teala. Bizi Kur'an'ımızda ayet var bu doğruda burada. İsa aleyhisselam da Allah Teala köterken tevbeken. Bunlar öldürgenmez. Elbette kıyamet kayın boyunca o kişi düşerdi. Ve innehu la ilmun lissa'a. Allah Teala etti İsa aleyhisselam düşlüğü kıyamette ilmi dedi. Kıyamette bir de görünüşü dedi. Kıyamet yakın boyunca İsa aleyhisselam düşerdi. İsa aleyhisselam geldi mi demek kıyamet az kaldı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi, peygamberler ataları bir bogan, lakin anaları her kıl bogan iki ülkelerdir. Men adamlardan, adamların içi de İsa'ya en yakın boganı meymendir. Çünkü men bilen İsa ortamızda hiç kendi peygamber kemegen. 500-560 yıl peygamber kemegenmez. Demek Muhammed aleyhisselam geçecek kemegen peygamberde ahirgisi bu İsa aleyhisselam. Bana az yine kaldı buradalar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İsa aleyhisselam'da çüşlü yakıda aytadı. Elbette o İsa çüşkücüdür. Eğer o gelse sizler bunu tanıysalar. O boyu uzun anmaz, kısa yanmaz. Yüzleri ak, kızıl yemayın. Saçları mayın. Saçıki su teymeyen bozuyan, nem bozduruyanı yine. Hüttü su tam duruyanı yine körersiz. Etibar verirler. Çıkıp getirirken de usuklu çıkanıdır. Saçıdan nemi hala kurumasından kaçıp şerken burada. Demek siz bile bize hayatımız 2007 yılı tuttuğundan beri. Tuğulganı gel. Biz için 2000 yıl öttü. Allah da Allah'ın huzurunda vakit deyken çünkü biz için yaratılırken bir ölçü olmaz mı? Allah'ın alanı İsa Aleyhisselam çıkıp ötüşken de beraber var İsa Aleyhisselam için. Lekin 2000 yıl ötüp etmeyip mi ortada? Vakit deyken çünkü siz bilen biz için verilirken beraber. Siz bilen biz için verilirken kanun bu. Allah da Allah'ın huzurunda 50.000 yıl beraber deyken ayetler var. Bir günü kıyamette. 1000 yıl yeteneği deyken ayetler var. Buradalar bizi hayatımız bitti pislerine çakıp taşa var gençlerin müddetten kıskara. Nuh aleyhisselam, kavimler buladı, rivayetlerde keladı. 70 yıl, 60 yıl yaşadıysa, bir ayol eşti bilirini 1000 yıllar yaşayan. Eğer o şey 70 yıl yaşayan adamlardan bir ortasını körsem, aydar edin. Adamı, silah 70 yıl yaşayanlar iken, bitti sacdabını ötkü zor yaşıyor onu ileride, degen bulardım derken. 2000 aralığa geçişerdi, başka hadiste Demeş'teki, ok minaralik mescidge çüşerdi degen rivayetler varken. İki kıl kıyımda buraları, boyalgen kıyımda değildi. Kelini makaladı, saldını sildiradı, kresti sildiradı. Nasrani dinini batılıgını yalan kıladı. Hınzırlı öldüradı, cizyeni saladı ve İslam'dan başka hemme dinlerdi, nasıl kıladı. Kırı yıl duradı degen rivayetler var bu aslan. Ve Müslümanla o kişi ölgende ve o kişi yani onun zamanında İslam'dan başka hemen dinler yok buladı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun zamanında Allah Teala Mesih Deccal'la İsa'nın kolu bile hava kıladı. Ve taka amın onun zamanında yeryüzünde tamamı amanı hüküm sürerdi. Hatta ki tüye şehrinin yanında duradı. Yolbazlar sihirlerini otlağda bile yürüdü. Böğrüler koylar bile duradı. Yaş balalar ilanlar ve çayanlarda oynaydı. Böyle ikincisi ziyan vermeydi. Bu sahih hadis buralarda. Allah da Allah hakla gençleri müddet İsa Aleyhisselam yeryüzünde türedi. Bazı rivayetlerde 40 yıl türedi değil geneken. Söngüle vefat ederdi. İsa Aleyhisselam vefat etkenmez. Vesselamu aleyye yevme vulittu ve yevme amutu ve yevme ubatu hayya. Menge tuğuladığın gününde, vefat etadığın gününde ve tırladığın tüm gününde salam basın dedi. O kişi vefat ederdi, Müslümanlar cenazesini okuydu, Müslümanlar kabirge koyardı. Allah da Allah kıyamette söyle diye İsa, sen ayet o değil mi? Mene ve anamı Allah'ını koyup menge sığınıyorlar deyip. Parvardigara, eğer men bu sözünü etken bulsam, ayette matmasını okuyup, mazmununu, eğer bu sözünü etken bulsam, sen belirledin yok.
Meni içimde yürütgen insanı bilesen, sendeki insanı ben bilmiyim ben. Ben fakat sen büyürgen insanı, Allah'ki ibadet kılıyla. Degen sözlerken ben halas değilim. Güvahlık yok adamı İsa Aleyhisselam. Hala özgürlük halkıladı köp narsalarda. Öşkün İsa Aleyhisselam'a ergeçleyenliydi, dava kılıyken taifeler öşkünde pişirmeniydi burada. Çünkü hemen peygamberler bitti dinde yapışken, bu İslam dini yapışken. Ve men ya'mal mithqala zarratin hayran yara deyip Allah. Zerre vazınca yakşılık kısaylar hem köresiler, zerre vazınca yamalık kısaylar hem cevap veresiler deyip de. Eğer İsa'yı iman getirip koyup da kurtulup getirirse bu ayet kaydı kaladı buradırlar. Allah'a hamdolsun abi olsun bana. Vaktimiz az günü keçip kaldık. Bugün bana peygamberlerde kısaların nahaya ahlisini yaklaşken bulduk. Allah subhanahu wa ta'ala bana şu eşken kıssalarımızga den bir kulağı sağlıştıkça rahmet ve şükreşleşken nasip eden olsun. Bu kıssalardan alınken bir kança kulağı sağlar bu arada bunlar da en kattası buradalar. Bu iman degen nimet Allah ta'ala fakat yakış görgen bendesi yedirerdi. Nimet var ki nimetlerde Allah ta'ala bendelerde kim buluştan katli nezar olayca saçıp koyan bu nimetlerde. Lekin iman degen nimet fakat biz yedirgen buradalar. Bu kıssadan alınken kulağı sağlarımız takva buradalar. Ben kısa yapıramam. Takva hamma muammolarning yechimi. Hamma. Qo'lingiz yetgan kelib ketish qaramayapsiz. Mana shundan boshlab. Undan kattaroq bo'lgan muammolarning yechimi takva. Fattaqulloh va yuallimukumulloh deyapti Alloh. Takva qilinglar-da deyapti. Mendan qo'rqib yashanglar-da. Hamma muammolarni hal qilishni o'zim o'rgataman deyapti. Bu darsdan nima oldik? Tavakkulni oldik. Tavakkul bu insonning xotirjam hayoti. Rabbisiga suyangan, g'amini Allohga topshirgan, tavakkul qilgan bandani Alloh taolo har qanday mushkulni o'zining zimmasiga oladi. Bu do'stlardan sabrni oldik. Sabr Ayub alayhissalom 18 yil sabr qildi Alloh taolo berganidan 2 barobar ziyoda qilib bermadimi? Fa inna man yattaqi va yasbir fa inna Alloha la yuzi'u ajral muhsinin dedi Alloh taolo Yusuf alayhissalom qissasida. Kim taqvo qilsa, sabr qilsa, bu bandani ajrini Alloh zoyi qiladi. Ikkita narsa. Taqvo bilan sabrda bo'ling, ko'chada qolmaysiz deyapti Alloh taolo. Va shukr degan ne'matni qadriga yetish, shukr degan narsani xulosa qilib oldik. Agar biz shukr keltiradigan bo'lsak, va ista'dana robbukum la in shakartum la zidannakum deb Alloh marhamat qilgan. Mana payg'ambarlar qissasini nihoyasiga yetdik birodarlar. Bir Qur'onda ma'lum bir qismidan xavodor bo'ldik, ilm o'rgandik. Endi buni shukr nima bilan ado bo'ladi desa, shu yerda olingan xulosalarni hayotda tatbiq qilishlik bilan ado bo'ladi. Shunchani eshitdik, o'rgandik. Agar shukrni ado qilib amal qilsak, Alloh bu ilmni ziyoda qilib beradi. Agar shunchaki eshitib qo'yib turib, hayotda bu narsani tatbiqini ko'rmaydigan bo'lsak, Alloh taolo va inna vala in kafartum inna adabi lashadid. Agar kofir bo'lsanglar, shukrni ado qilmasanglar, meni azobim qattiq deydi. Alloh taolo bergan ne'matlariga shukr ado qiladiganlardan qilgan bo'lsin. Va eshitganlarimizga amal qilishga o'zi tavfiq bersin. Inna holama yashoq qodir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.